Buxoro vokzaliga ham keldik. Xudo xolasa endi sayohatimizni boshlaymiz. Kogon to'g'risida ikki og'iz so'z. Kogon bu ruslarning birinchi kelib qo'ygan joyi. Shu yerdan Chor Rossiyasi askarlari Buxoroga hujum uyushtirgan. Shuning uchun bu temir yo'lni bu yoqqacha tortib kelgan. Sayohatimiz boshlanishi Xo'ja Bahouddin Naqshbandiyning soatlari. للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Qatorda shu yerda duoga qo'l ko'tarib turgan barchalarimizdan duo umidlayotgan barcha marhum va marhumalarning ruhoniyatlariga baxshiylik qildik. Bilib bilmay qilgan gunohlarni mag'firat aylab, yotgan joylarini jannati na'im, jannat firdavslardan aylagin. Duo qilingan tilovat Qur'on bilan qabrlarni barchalarimizni ishlarimizga, uylarimizga, farzandlarimizga barakalarni ato aylab, farzandlarimizni yo'llarimizga yorug' qiladigan, yurtiga, diniga, xalqiga, ota-onasiga xizmat qiladigan, ota-onasiga mehribon farzandlardan bo'lishliklar nasib qilsin. Allohumma ahsin oqibatana fil umuri kulliha va ajirna min khizyi dunya va azabil oxirah bi rahmatika.
pir bor. Keyin yetti muqaddas sharlar ham bor. Samzasi pahlavon bo'lgan. Biroz gapirib beraman. Qachon yashagan o'sha? Endi 1000 yil oldin nimada haligi Abulqosim Firdovsiy asarida qolgan afsonaviy qahramon deydilar. Anaqalari bor ekan unda. Qamchilar ko'ringizlarmi? Demak, bo'lgan odam. Endi bu xalq oldin ijodan Rustamning qamchini bor. Bu yerda Rustamning hozir kosasini ko'ramiz. Bu yerda juda ko'p narsa o'sha qahramonlar ham bog'liq ekan. Mana bu yerda 208 ta ustun bor ekan. 208 dona ustun, 288 ta gumbazchalar ham bor. Bu yerda nimalar bor? Ichkariga kirish mumkin. Mana bu nimamizga qizimizga biror narsa yopasizmi bu yerga? Ha, bir marta to'xtab ketadi. Mozori Sharif Afg'oniston tuprog'ida. Suriya mamlakatida desar Shomu Sharif shahri bor. Keyin Makka-i Sharif, Madina-i Sharif, Quddus Sharif, Buxoro-i Sharif va Bag'dod-i Sharif. 7 shariflardan muqaddas sharifdan nur tarqalar ekan. Qolgan shariflar nurni qabul qilib aytib bizlarning bobolarimiz. Endi azmiyonlar bizlar faxrlansak arziydi O'zbekistonda yagona Buxoro. Bu joylarga yetganlar yetmaganlar. Mana teshiklar endi bu yerda ko'pincha nur deymiz, shamol o'tkazib qo'yilgan. Bu yerda azizlar 208 ta ustuni ko'rib chiqamiz. 208 dona jami rol jonli so'zlar yaratilgan ekan. Tepasida esa 288 gumbazchalar ko'tarib turibdi. Binoni tarixdan qurgan yili Shayboniylardan Ubaydullaxon Pasha zamonasida, ya'ni 1514-yilda qurilgan. 507 yil oldin. Endi bu yerda mana shu Buxoro amirlari ham kelib ketgan, oxirgi amirlar ardi rasman ko'ringizlar. Olimxon. Olimxon 5 ta tilni bilgan. O'zbekcha gapirgan, tojiki, arabiy, rus tili, fransuz tilini ham bilgan. Oxirgi podsho Olim podshoning dadalari bo'lmish Abdul Ahad xon o'zini o'g'lini Peterburgga yuboradi, Rossiyada kadet korpusini bitirib kelgan. Endi odam harbiy Fazinaga asosiylardan ko'rdik-ku. Ikkinchi mana bu ro'parada uchinchisi ham bor ekan. Keyin ko'p narsa yeti bilan bog'liq dedik. 7 pishimiz bor. 7 qavat osmon, yana 7 pirlarga ham bo'lgan-sar, 7 pirlar ham bo'lgan qabr. Endi tojiklardan naql bor, aytishadiki, Samarqand sayqali ro'yi zamin az, Buxoro quvvati islomi dini. Samarqand dunyodagi eng go'zal shahar bo'lsa, Buxoro islomning markazi bo'lgan tayanch. Nega bu zaminga Sharif deb nom qo'yishga sabab Imom al-Buxoriy vatanini kezyapmiz do'stlar. Bahovatda Naqshbandi yashagan diyor. Yana bir inson nomini aytmaydik, Imom Hafsi Kabir degan zot fiqh degan kitob yozgan olim shu Buxoroda Hazrat Imomni qo'ygan. Mana yerda kino olingan Ali Bobo va Qirqaroqchi filmi. Marjina xona aytadi-ku, Marjona. Ha, deb 100 dinar, 200 xema malin rasm uchun har mendira. Bu arslar hozir ham hayot qilib qarab qolishgan ekan. Pensiya shekillangan. Bunyod kinosi olingan Simur. Shida daraxtdan bir qoparadi, bir samoqari osmondan tushadi. Endi mana bu minora yaxshi ko'rinyapti, 47 metrli Buxoroning eng baland imorati. Hanuzgacha bundan baland imorat. Kim qurdirgan buni? Buni Arslonxon degan podsho qurgan. Minora Arslonxon deyshadi. Qoraxonlar davri, Bo'g'roqxon. Shuni balandligi 47 metr bo'lsa, do'stlar minoraning usti bo'yi cho'qqisi bilan Samarqandning ostonasi teng degan gap bor. Shuncha Buxoroy Sharif pastda joylashgan chuqurlikda. Lekin g'ishtdan qalam birontasi o'xshamaydi. G'ishtlardan o'sha gullarga o'xshab har xil qilib 14 xil g'ishtni terish uslubi bor ekan. Endi bu yerda usta Baqo degan odam ishlagan ekanlar, pishig'ishni olib, u kishi tuyani usti bilan qorishtirishgan va qattiq ganch bilan qo'shgan ekan. Chingizxon ham hatto minorani ko'rib ketgan ekan. Mo'g'ul xoni Temujin shu minorga juda yaqin kelib, shunday qarayman deganda boshidagi dubulg'asi tushgan ekan. Keyin aytarki, to'xtanglar, Mo'g'ullarga buni buzmanglar minorani. Aytganki, bizning tangri yo'q deb. Tangri deb Mo'g'ullar samoy ismiga e'tiqod qilishgan ekan. Chingizxon o'zi tushmagan holda minora kalonga ta'zim qilib qo'yganini sezmay. Nimaga ta'zim qilgan? Boshim olishim qaytib egilangan. Hech qayerda egilmadim-ku, lekin minora kalon meni egilishga majbur qildi. Bu minorani yasalganiga yaqin orada 900 yil bo'ladi. Minora qolgan vaqtda zamonda Moskva degan shahar yo'q edi. Buni qurib bo'laklab bitgandan so'ng 20 yildan keyin Yuriy Dolgorukov Moskvaga asos soldi. Endi Amir Olimxonning taqdirini bir ko'rsatadi.
Bu gumbazning balandligi yerdan atrofdan 33 metr ekan. Moviy gumbaz. Endi musulmon olami, sharq olami nimani yaxshi ko'radi? Ko'k rangli. Bu sun'iy rangi, musaffo, osmon rangi, ko'k, maysa, saidlar rangi ham yashil ekan. Payg'ambar zotning bosh kiyimlari. Oxirgi amr kelgan zamonda o'sha 1914-yilda xalq ustasi, usta Shirin saroy ustasi shuni yasagan podsho uchun. Olim xonchi mana shuni qurishgan, podsho kelib tilovat qilgan. O'tgan ruhi shod bo'lsin. Xudo xolasa. Yaxshi va ajoyib. Zo'r xos bugun bizning baxtimizga juda chiroyli qilib bo'ldi. Ajoyib. Hazirdan aziz mehmonlar kelishadi, bular manzara ochiladi, Buxoroni yuragi deyishadi. Aslida joyi. Orqa qanada ikkita moviy gumbaz. Allohning oyati yozilgan mana bu minaray qalin. Hammasi bir yerga ekandir. Chiroyli go'zal manzara paydo bo'ladi. Mana ikkita gumbaz Registonga o'xshab ketyapti Samarqandga. Nima uchun o'xshayapti? Buxoro amiri Ubaydullohxon Shayboniy borib Registonni ko'rib, hayron bo'lib, maftun bo'lib, qaytib kelib shunga qarab havas qilib shuni qurishadi. 100 yildan keyin bu madrasa qurilgan, Mir Arab madrasasi Temurlardan so'ng. Bu yerda haqiqiy ranglar ham bor ekan, o'zining qadimgi bo'yoqlari, qo'shinlari. Bizi Islom ota Xudo rahmat qilsin Mamiz prezidentimiz marhum prezident davrida mana bu o'ngdagi nima bor-ku? Ranglar bor, chekadagi, bo'chakdagi narsalar bizniki. Chapdagilar bor, haqiqiy biznikini qarang. Yuqorigacha 1514-yildagi qo'shiqlar. Bular to'q Buxoroni go'zal minorasi, bu moviy gumbazlar. Agar minorani aziz mehmonlar yashirib qo'ysak, sharga nimadir yetishmaydi. Balandlikmi bo'za ko'pincha Buxoro deganda ko'zimizda beixtiyor minora gavdalanadi. Bu shaharning ramzi ekan. Bu joylarga yetmaganlar bu shuni ziyorat qilib bizni mehmonlar, azizlar, mehmonlar kelib Makkaga borganlarda arablar ba'zan savol berishar ekanda, Imom al-Buxoriy vatanini kezdingizmi deganda, ha deb javob berdi.